Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men Everest o'quv markazining o'qituvchilaridan biri Nabiva Mohira bo'laman. Hozir men sizga o'zimni o'quvchi sifatida o'tkazgan eksperiensimni va o'qituvchi sifatida IELTS uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman. O'zim haqimda ma'lumot beradigan bo'lsam, men 4 yildan beri ingliz tili sohasida dars berib kelyapman, ya'ni 2 yil general english sohasi bo'yicha va 2 yildan beri IELTS instruktori sifatida Everest o'quv markazida o'quvchilarga ta'sir berib kelyapman. Shu payt kechan 10 ga yaqin 7 va 6 natijaga erishgan o'quvchilarim mavjud. Undan tashqari 6 va boshqa natijalarga erishgan o'quvchilarim ham mavjud. Men birinchi o'zimni o'quvchi sifatida olgan o'sha 7.5 IELTS sifat sertifikatim haqida gapiradigan bo'lsam, subtestlarimdan reading bo'yicha 8.5 natijaga, listening bo'yicha 7.5, speaking bo'yicha 7 va writing bo'yicha 6.5 natijalarga erishganman. Men bugungi asosiy bu videoni olishdan maqsadim aynan o'quvchi sifatida birinchi marta qanaqa qilib 7 ga erishganim speaking borasida va o'qituvchi sifatida qanaqa qilib keyingi sertifikatimdagi 8 darajaga erishganim haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. O'quvchi sifatidagi eksperiensimni speaking bo'yicha gapirib beradigan bo'lsam, birinchi o'rinda menga yordam bergan narsa bu har bitta partda o'quvchidan, ya'ni topshirayotgan o'sha kandidatdan nima kutayotganini to'liq tushuna olganim, ya'ni o'qituvchimiz xushtaki tomonidan bu narsa bizaga to'liq va izchil tushuntirib berilgan, ya'ni part 1da, part 2da va part 3da qanaqa pointlarga e'tibor berish kerak, sizdan qanaqa vazifadagi narsalar kutilyapti va siz qaysi topic based vocabulary orqali gapirishingiz kerak bo'lishi albatta hammasi o'qituvchi tomonidan tushuntirilishi kerak. Undan tashqari e'tibor bergan narsa menda speaking yordam beradigan har doim ilojidan boricha topic based vocabularyga e'tibor berardim, chunki masalan holiday temasi bo'lsa ham yoki bo'lishi mumkin environment temasi bo'ladigan bo'lsa ham albatta shu temalar bo'yicha men o'zimga yetarlicha vocab build up qilishga harakat qilganman. Darsimizda 10 minutli speaking bo'lgan, ya'ni o'qituvchi bilan, lekin o'ylaymanki bu narsa har dars o'quvchi uchun yetarli darajaga yetishi uchun yetarli emas, ya'ni o'qituvchi bilan 10 minut qilingan speaking faqatgina sizni xatolaringiz yoki bo'lishi mumkin bo'lgan improvementga bo'lgan steplarni etish uchun sizga foydali bo'lishi mumkin, lekin siz xohlayotgan rezultatga erishishingiz uchun albatta self study juda ham muhim rol o'ynaydi. Ya'ni men o'ylashimcha speakingim aynan birinchi urinishda 7 qilib bergan narsa o'quvchi sifatida bu peer speaking bo'lgan, ya'ni guruhimizdagi biz bir necha qizlar o'quvchilar bilan birgalashib kichkina speaking club uyushtirar edik va iloji boricha peer speaking ko'paytirishga harakat qilardik. Ya'ni biz aynan bitta savol turiga emas, iloji boricha turli xil manbalardan savollarni olib o'zimizni fikrimizni almashishga va shu bilan bir qatorda bir-birimiz bilan yangi vocabulary, ya'ni yangi otlab kelgan collocationlarimizni almashishga harakat qilardik va biz har doim ilojini qilsak turli xil kandidatlar bilan, ya'ni turli xil o'sha paralarni tanlash, ya'ni har doim bir xil odam bilan gaplashish emas, turli xil odamlar bilan fikr almashishga harakat qilganmiz. Bundan tashqari biz bir-birimizga negativ bo'lsa ham, pozitiv bo'lsa ham obязательно feedback berganmiz. Ya'ni bu narsa faqatgina bizani tanqid qilish uchun emas, balki bizda improvement, ya'ni katta rivojlanish bo'lish uchun ham yordam bergan. Undan tashqari o'qituvchimiz bilan ham qilinayotgan feedbacklardan unumli foydalanishga harakat qilganmiz. Masalan, fluency bo'yicha berilgan tiplarda keyin safar shu xatoni qilmaslikka yoki vocabulary bo'yicha qilinayotgan feedback bo'yicha shu xatoni keyin safar qilmaslikka, takrorlamaslikka va shu bilan bir qatorda berilgan maslahatlar bo'yicha o'zimizni rivojlanish ko'rish uchun bundan tashqari ko'proq praktis qilamiz. Men o'ylaymanki, juda ham ko'p kandidatlarda uchraydigan bu xato, o'ylaydi ko'pchilik kandidatlar aksariyat qismi, agar faqatgina o'qituvchi bilan shu speaking qilsam, o'qituvchi har doim meni xatoim aytib tursa, menda improvement bo'ladi deb o'ylaydi. Lekin aslida o'qituvchining roli to'g'ri, katta, buning ko'ra chiqish mumkin emas. Lekin sizga o'sha o'qituvchi aytgan xatoni to'g'rilab olishingiz uchun albatta sizda bo'lish kerak bo'lgan narsa bu sizda self practice, ya'ni siz o'zingiz do'stingiz bilan yoki o'zingizdan level balaroq bo'lgan odam bilan doimiy tarzda speaking qilib borishingiz kerak va speaking bu sizda 15 yoki 20 minutlik protsess emas, ya'ni aytmoqchi bo'lganim siz 6.5dan baland 7-7.5 8 natijaga yoki undan ham baland natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, kun davomida siz kamida 1 soat 2 soat speaking uchun tinmay speaking qilishga vaqt ajratishingiz kerak bo'ladi va albatta bu joyda peer speaking bo'yicha o'tganimdek roli juda ham muhim. Nafaqat sizga vocabingizni, balki o'sha javobingizni to'g'rilab berishga, balki o'sha feedback olishga ham. Undan tashqari endi ikkinchi marta sertifikatga topshirgan paytimda imtihonimda speakingim 8 chiqqan. Unda menda katta improvement, ya'ni bir band skorga improvement bo'lishiga sabab menda topic based vocabularyni va aytishim mumkin dunyoqarashimda yetarlicha katta o'zgarish bo'lganiga sabab deb o'ylayman. Ya'ni
boshida o'sha o'rganayotgan paytimda asosan men o'quvchi sifatida ustozim bergan vokabularga ishonib qolganman. Bu narsa to'g'ri, meni juda ham katta improvement qilgan, lekin ma'lum bir darajada o'zimda ham tangasalik bo'lib, o'zim alohida source qidirmaganman. Lekin orada ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin men o'zim vokabularimni kuchaytirish maqsadi bilan juda ham ko'p sourcelarni qurib chiqqanman va shu orqali men o'zimga eng katta yordam bergan kitoblarda 1000 collocations by Shine degan kitobi va English in use intermediate and upper mid level kitoblarini qo'yganligi ham maslahat bera olaman. Chunki aynan bu kitoblarda 50 ta mavzu bo'yicha mavzulashtirilgan so'zlar, ayniqsa so'z birikmalari va shu bilan bir qatorda aynan yodlangan so'zlarni mustahkamlash uchun yetarlicha mashq berilgan va aynan shu speaking assistant bo'yicha berilayotgan 50 ta tema bo'yicha ham siz bemalol o'sha yerdan vocab build up olib, o'zingiz speechingizga actual idealaringiz bilan bemalol qo'ya olasiz. Undan tashqari bu narsaga yana improvement bo'lishiga sabab boyiga o'tib o'tganimdek o'sha dunyoqarash. Ko'pchilik kandidatlarimiz iloji boricha shu yangi vokab o'rganing, yangi strukturada o'rganing, qanaqa strukturaga javob bersam ekan, qaysi struktura menga 7 ta beradi, qaysi struktura 8 ta beradi degan fikrlar bilan kelishadi. Lekin o'zi aslida shu 4 ta baholash kriteriyasi bor, buni aytib o'tirgan hamma biladi bu narsani, lekin menimcha speakingda, writingda va bundan tashqari ma'lum bir joyda readingda ham sizda 5-chi kriteriya rol o'ynaydi. Ya'ni bu dunyoqarash, horizon. Ko'pchilik kandidatlarimizda part 1 da, part 2 da unchalik qiyinchilik bo'lmaydi, chunki bu personal background bilan muammo bog'liq bo'lgan savollar bo'ladi. Lekin part 3 kelgandan keyin ko'pchilik bolalarimizda hattoki grammatikasi zo'r bo'lsa ham, hattoki vocab build-upi ma'lum bir tema bo'yicha zo'r bo'lsa ham, lekin fluency buzilib qolishiga sabab bo'ladi, ideyani yo'qligi yoki umuman ideya yo'qligi sababli ba'zi hollarda bolalar hattoki savollarni o'tkazib yuborgan holatlar ham bo'ladi imtihonda. Bu narsani oshirish uchun men iloji boricha ko'proq atrofingizda bo'layotgan narsalar haqida nafaqat mahalliy, balki o'sha xalqaro atrofingizda bo'layotgan narsalar haqida ham ma'lumotga ega bo'lishingizni maslahat bergan bo'lardim. Buning uchun iloji boricha ko'proq turli xil chet elda chiqarilayotgan jurnallardan maqolalar o'qing. Ya'ni agar internetdan siz qidiruv tizimiga kelib turib qidirish beradigan bo'lsangiz, o'sha yerda sizda turli xil gazetalar bor. Masalan, 10 popular newspapers for intermediate level students or upper intermediate level students deb qidiradigan bo'lsangiz, o'sha yerda New Scientist, Wired degan gazetalar chiqadi va o'shalar orqali siz o'zingiz qiziqqan soha bo'yicha maqola o'qib ko'rasiz va undan siz o'zingizga mos bo'lgan ideyani olib qolishingiz mumkin. Bu nafaqat sizda speakingda o'sha ideyani develop qilishga yordam beradi. Bu balki sizda writingingizda kerak paytdagi strikingizdan pul qo'shib berishga yoki writingingizda ba'zi bir paytlar siz sabab berasiz fikrga yoki fikrni o'zini aytasiz, lekin ma'lum bir darajada shu body paragraphingiz yaxshi bo'lishi uchun sizda example yetishmay qolishi mumkin. O'sha paytda aynan shu o'qigan ma'lumotlaringiz sizga yordam beradi. Undan tashqari shu dunyoqarashni reading o'rnida ham aytib o'tmoqchiman. Ya'ni ba'zida shunaqangi bizada terminlar kelib qoladi. Agar shu terminlarni yoki aynan shu davlatdagi yoki qit'adagi bo'layotgan holatga siz yetarlicha ma'lumotga ega bo'lmaydigan bo'lsangiz, u reading emas, siz so'z bilganingiz bilan, question type strategiyasini bilganingiz bilan ham ba'zi bir payt, ba'zi bir savollaringiz aynan shu dunyoqarashga ham bog'lanib qolishi mumkin bo'lgan joylari bor. O'shaning uchun ham men endi IELTS topshirayotgan kandidatlar bo'lmoqchi bo'lsa yoki IELTSni hozir o'qiyotgan kandidatlar bo'lmoqchi bo'lsa, siz bu, ya'ni dunyoqarashni oshirishni imtihondan 1 oy oldingi yoki 2 oy oldingi surishni, ya'ni kech qoldirishni maslahat bermayman. Ya'ni shunaqa collocation bor, leave all the things to the last minute. Bunaqa narsa bo'lishi kerak emas. Agar siz o'zingizni oldingizga oldindan ko'taroq olmoqchiman, speaking ham bo'yicha, writing ham bo'yicha demoqchi bo'lsangiz, hozirdan qizdirishni, izlanishni, ischil har bitta narsani tahlil qilishni o'rganib borishingiz kerak bo'ladi. Undan tashqari topic based vocabulary haqida boy urg'u berib o'tdim. Topic based vocabulary bu yodlandi, bo'ldi, ertaga imtihonda kirganimdan keyin shu narsani mashqlab olaman degan narsa emas. Ya'ni aynan shu topic based vocabulary ni yodladingizmi? Bundan keyin o'zingiz speechingizga qo'yib ko'ring. Siz rostdan ham o'shani immediately, ya'ni сразу ishlata olasizmi? Qaysi kontentda u to'g'ri kelyapti? Qaysi kontentda u yodlagan collocationingiz to'g'ri kelmayapti? Qaysi kontentda u natural sound qoyapti? Qaysi kontentda undan ko'ra siz simpleroq vocab qo'yganingiz yaxshiroq. O'shaning uchun boy yetgan narsam peer speaking orqali siz o'zingizga berayotgan savollaringizga o'sha javoblaringizni bir necha marta ko'rib chiqsangiz, xatolaringiz ustida ishlasangiz, menimcha 8-8.5-9 olish unchalik sizga katta muammo tug'dirmaydi degan umiddaman. To'g'risini aytsam, speaking bu 10 minutli videoda hamma narsani tushuntirib berish juda ham qiyin. Agar nabodo savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga qoldirishingiz mumkin, qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Va o'ylaymanki, bu o'zimni self talkim bilan sizga ozgina bo'lsa ham shu speakingingiz va writingingiz uchun kerakli bo'lgan maslahatlarni bera oldim deb o'ylayman.